Dillarda joy beramiz. Sinfdoshim, yo'qmi chora? Fursatlarni boy beramiz. Senga aytolmagan izhorlarim dilda juda ko'pdir, juda ko'p, judayam ko'p. Umrimizning sarlavhasi, xayr, alvido. Yoshligimiz sarlavhasi, maktab alvido. Ilk sevgimiz chamanzori. Boshlang. Azizlarim, qadrlilarim, go'zallarim. Mana bugun 25-may, so'nggi qo'ng'iroq. Qadrli o'quvchilarim, mana 7 yildirki bir partada o'tirib, ahil inoq, oila kabi birdam yashab kelyapmiz. Sizlarni bugungi kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bugun kelajak ostonasiga ilk qadamingizni qo'yyapsiz. Hammangizga keyingi o'qishlaringizda, ishlaringizda, oilangizda doim farovonlik, baxt, sog'lik hamroh bo'lishini tilayman. Azizlarim, sizlarni bugungi kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ne uchundir bilmam, kechir, kafting tutsam sezdim titroq. Ey sinfdosh, men ham seni ayrilar choq sevdim ko'proq. Senga berolmagan sirli savollarim juda ko'pdir. Juda ko'p, judayam ko'p. Judayam, judayam. Nahot keldi o'sha dam, qayg'uli dam. Ko'zlarimiz to'la yosh, qalbda alam. Bahor fasli tugayotgani, xuddi umrimiz bahoriga yakun bo'layotgandek tuyulaveradi. Dam badam yana alam. Bizni ayirayotgan so'nggi qo'ng'iroq xuddi yuragimga zarba berayotgandek ta'sir etadi jongina. Xayr, alvido. Umrimizning sarlavhasi, xayr, alvido. Yoshligimiz sarlavhasi, maktab alvido. Ilk sevgimiz chamanzori gullari a'lo. Xayr, alvido.